Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, barchaga bugungi kun xayrli bo'lsin. Do'stlar, biz Namangan viloyati Chust tumanidamiz. Xudo xolosi bugun bitta yolg'iz yaxshi to'y sotuvga qo'yilgan. Chiroyli qilib ma'lumotlarni olib berishga harakat qilamiz inshaalloh do'stlar. Video yoqsa bittadan like bosib, to'y haqida fikringiz bo'lsa bemalol kommentariyga yozib qoldiring. Kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yishingiz sizdan chiqmasin do'stlar. Sifatligidan 5 qashqasidan ko'rsatadigan ekanlarni albatta like bosib qo'yamiz. Qani unda biz boshladik. Assalomu alaykum. Aka, hurmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Safarlardan yaxshi keldingiz. Rahmat. Joningiz omon bo'lsin. Akam ham Rossiyada. Nechi kun bo'ldi bugun? Bugun 3-kun. 3-kun. Gap yo'q. Xizmatlarni bajarib. Rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. To'y sotuvga qo'ydik aka. To'y Hindistondan kelgan aka to'y. Tagrasiya, Rostovdan. Sizga Qirg'izistondan o'tdi-da? Ha. Adashmasam o'sha YouTube'da ko'rish qo'z qo'ygan to'y. Ha, ana shu. Zaruratga bo'lib qoldimi? Ha. To'yga? Ehe, gap yo'q, yaxshilikka. O'ganga buyursin inshaalloh. Voy, otish olmagan deydi aslida. Yaxshi. Aha. To'p yo'q. Yepishlari hammasi joyida. Garantiya. Yoshi chi yosh aka? Yoshi 1 yashar. Yoshi 1 yashar. 2 yashardan ozgina. Tak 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 tak. Jicha sog'ligi bor ekan aka. Qani, ichini ko'rsatib qo'yamiz ichini. Mana do'stlar. Aha. Mana do'stlar. Kommentariyaga yozib qo'yamiz albatta to'chlarni ham. O'sha yarmini chiqazib bo'pti. Xudo xolasi sifat zo'r do'stlar. Sifatga gap yo'q. Haqiqiy besh qashqasidan. Aka, oxirida yaxshimi oxirida? Oxir zo'r aka, yepish garantiya deyapti. Aha. Siz o'zingiz Rossiyada buni qaragan odam bo'lmabdi-da Mo'njalla aka? Bir joyda o'zini ko'p o'tib qoldi-da. Aha. Balandligini hech o'lchab ko'rdingizmi? Balandlik 1.50 plus aka. 1.50 garantiya 1.50. Aha. Rostovdan kelgan. Rostovdan kelgan. Mana do'stlar. Okey, bir yoqqa yurg'izib qo'ying, chiroy qilin, ko'rsatib qo'yalichi. Mana do'stlar. Xudo xolasa tuyoqlar sog'lomiz do'stlar. Albatta ekranda. Aha, to'xtatib turingchi. Ishqashqa. Ishqashqa. Mana do'stlar. Tuyoqlar sog'lom, xudo xolasa. Orqa holatlari. O'g'an odam xudo xolasa kuymaydi, endi yaxshi niyat qila olinsa albatta ot qilishga menimcha do'stlar arziydi. Aka, narxini aytamizmi? Narxini aytamiz. Narxini. Qiziq joy albatta ko'pchilikka qiziq bo'ladi. Nechi pul aytamiz, aka? Bu o'zi sal balandroq keldi o'zimizga. Aha. 2200 deymiz endi. 2200 dollar. 2200 dollar. Do'stlar. O'qib tushunadigan, biladigan odam bo'lsa mana. Aha. Kelishtiramizda magazin narxmasi 2200 albatta kelishlarda. Kelishlar do'stlar. Bunga nom qo'ydingizmi, laqab qo'ydingizmi? Laqab qo'ydik. Nima deb qo'ydingiz? Krasavchik. Oho. Mashalloh, mashalloh. Do'stlar, bugun mana krasavchik bo'ldi. Yoshi 1 yoshardan o'tgan do'stlar. Yepichlari, sog'lomligi, xarakteri hammasi yaxshi joyda deyishdi, yomon odat yo'q. Faqat do'stlar ozgina asovrolga bor. Asovligi bor-da? Ha, asovligi bor. Aha. Barda ko'k zo'r. Agar aybi chiqsa, vazirati ham bor. Aybi chiqsa, vazirati bor. Yemasa, ichmasa, sog'ligida bir kamchiligi bo'lsa. Yurg'izib qo'yon qish yoqqa. Chanavar. Mana do'stlar. Orqa oyoqlari xudo xolasa holat yaxshi do'stlar. Balandligi 1.50. 1.50. 2200 dollardan albatta kelishiladi do'stlar. Magazin narxi emas, albatta kelishiladi. Ekrandagi nomerlarga akamga aloqaga chiqsangiz inshaalloh tushib beradi. Kelishi albatta yo'lida qilib beradi. Barchaga omad do'stlar. Inshaalloh ko'rsatuv yakunladik. Videoda kamchilik xato bo'lsa uzr so'rab qo'yamiz. Sizga yoqsa shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin do'stlar.